Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Ko'rayotganingiz Onsite o'z sayti video blogi. O'tgan galgi videolarimizdan birida Madridning Real klubini 21-asrdagi omadsiz transferlari haqida so'z yuritgan edik. Bugungi videomizda Realning asosiy raqibi, 5 karra Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibi Kataloniyaning Barcelona klubini 21-asrdagi eng omadsiz 5 transfer haqida to'xtalib o'tamiz. Andre Gomes. Valensiyadan 35 million euro evaziga Kataloniya klubi libosini kiygan futbolchi 78 uchrashuvda maydonga tushib 3 bora raqiblar darvozasini ishg'ol qila oladi. Tarixdagi eng katta tushkunlikka tushgan Valensiyada Nuno Espirito Santo va Gary Neville davrida Andre Gomes klubning eng yaxshi o'yinchisi bo'lgan. Futbolchi Barsada tez orada jamoadan ketish kutilayotgan klub afsonasi Iniesta'ning o'rnini bosishi kerak edi. Ammo 2 yil ichida portugaliyalik futbolchini muxlislar dushmanday qabul qilishdi. Deyarli har bir uchrashuvda muxlislar unga hushtak chalishdi. Sardor Iniesta Gomes haqida shunday dedi: "Gomesda katta klubda asosiy tarkib o'yinchisi bo'lish uchun hamma narsa bor. U rivojlanishda davom etish kerak. Tribunalardan hushtak chalish va shunga o'xshash holatlarga e'tibor bermaslik kerak. Yosh va iqtidorli futbolchilar uchun bu yerda o'zlarini yaxshi his qilishlari uchun hamma narsa mavjud." Ushbu so'zlardan so'ng Gomesga chalinadigan hushtaklar ancha kamaydi. Ammo Gomes Barsadagi holatni juda yomon baholadi va keyinchalik Andre Evertonning to'laqonli futbolchisiga aylandi. Javier Saviola. Barsada 2001-2007-yillarda faoliyat olib borgan futbolchini jamoa 36 million euroga sotib olgan va bepul qo'yib yuborgan. Ko'k anor ranglilar safida Saviola 48 ta o'yin o'tkazgan. Saviolaning Barselonadagi faoliyatini 2 bosqichga bo'lish mumkin: Rijkaardgacha va undan keyin. 2000-yillarning boshlarida futbolchi ko'pgina o'yinlarda maydonga tushar edi. 2003-yilda argentinalik hujumchi gollandiyalik murabbiylar qo'l ostida jamoa sxemasiga mos kelmadi. Klub u bilan nima qilishni o'ylay boshladi. Ana shunday holatda ham Saviola o'z maoshini kamayishini sira xohlamasdi. Gaspar tomonidan unga qo'yilgan summani biror Yevropa klubi to'lashni istamas va Saviola bunday olib qaraganda tayinli o'yin o'tkazmay, Barsada tekinxo'r bo'lib yurardi. Natijada klub argentinalik futbolchini ijaraga berib yubordi. Ko'pincha boshqa klubda o'ynagan futbolchiga ish haqining yarmini aynan Kataloniya jamoasining o'zi to'lashda davom etardi. Mark Overmars. Barsada 2000-2004-yillarda faoliyat olib borgan. Klub uni 40 million euroga sotib olgan. Ispaniya jamoasida Niderland 118 uchrashuvda maydonga tushgan. Futbolchi Barsa tarixidagi eng qimmat Niderland futbolchilaridan biri sanaladi. Odatda o'sha yillarda 40 million euroga juda kuchli va top futbolchilarni sotib olish mumkin edi. Ko'k anor ranglilar Overmars uchun ana shunday katta summadan voz kechgan. Barsadagi ilk mavsumlarda Mark o'zini har tomonlama yaxshi ko'rsata oladi. Ammo Overmars ko'p jarohat olardi. Bundan tashqari Mark ancha vaqtni kasalxonada o'tkazgan. Shu sababli u karyerasini erta tugatgan va bir necha yil o'tib Go Ahead Eagles klubiga qaytgan. Zlatan Ibrahimovich. Ispan klubida 2009-2011-yillarda faoliyat olib borgan futbolchini klub rahbariyati 70 million euroga sotib olgan va 2011-yilda 30 million euroga Milan jamoasiga sotib yuborgan. Ko'k anor ranglilar safida Zlatan 46 ta o'yinda maydonga tushgan. Barsa nazariyasiga ko'ra Samuel Eto'oning o'rnini super yulduz shvetsiyalik hujumchi egallashi kerak edi. Sotib olish payti dan allaqachon futbolda o'z o'rniga ega bo'lgan futbolchidan Barsa muxlislari juda katta natijalarni kutishadi. Ammo uning o'yinlari jamoaning hujumlarini susaytirdi. Zlatan ajralmas figura sifatida ko'k anor ranglilar tarkibiga kira olmadi. Keyin shved o'g'lonining Guardiola bilan munosabatlari yomonlashdi va klubning yangi rahbariyati Zlatandan qutulishga qaror qildi. Bu moliyaviy nuqtai nazardan muvaffaqiyatsizlik, ammo sportdagi muvaffaqiyat, dedi prezident ushbu holatga izoh berib. Milan avval shvedning ijarasi uchun 6 million euro to'lagan, keyin esa futbolchini 24 million euroga sotib olgan. Ma'lum bo'lishicha Ibrahimovichning har bir goli uchun Barcelona unga 2 million euro to'lagan. Usmon Dembele. Borussiya Dortmunddan 105 million euro plus 42 million eurolik bonuslar bilan Barsaga o'tgan futbolchi 65 bahsda 18 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. O'tgan qishda Barsa fransuz futbolchisidan klubga munosabatini o'zgartirishni talab qildi. Usmon doimiy tarzda jamoa mashg'ulotlariga kechikar, boz ustiga uning kundalik rejimiga ham havas qilib bo'lmasdi. Futbolchining jamoadoshlari bilan aloqalari juda yomon edi. Uning Liverpulga ura olmagan Yevropa Chempionlar Ligasidagi imkoniyati hal ham
barcha muxlislari yodida. Hozirgacha futbolchini Barsani tark etish haqidagi turli xil gap-so'zlar yuribdi. Fransuz esa bu mishmishlarni rad etishda davom etmoqda. Katta ehtimol bilan ushbu mavsumni ham u Barsada o'tkazadi. Azizlar, ko'rganingiz Onsite o'z sayti video blogi edi. Keyingi dasturlarimizgacha ko'rishguncha salomat bo'ling. See you.